Ibn Sino bozorchadan o'tib kelishinglar bilan mana shunda to'g'ri kelamiz. Maktab, bog'cha, magazinlar, korzinka ham kerak bo'lsa bor, masjidimiz ham bor ekan. 5 etajli mana shu ko'rib turgan dominglarni 4-etajida kvadratini 57 kvadrat bo'ladigan bo'lsa $1000 dan arzon aytamiz. Tayyor domimiz. Remontlari ham o'rtacha. Ichkaridan ko'rib chiqamiz-da, narxini ham aytamiz. Ketdik. Kvartiraga kirib kelishimiz bilan 2 xonali bo'ladi. O'ng tarafda yotoqxonamiz bo'ladi. Chap tarafimizda bitta mehmonxonamiz bo'ladi. Bu tarafda ikkita razdelli sanuzelimiz bo'ladi. Ko'pchilik biladi bunaqasini. Bu choy ichib o'tirish uchun joylari, oshxonamiz balkondan ham chiqib choy ichib o'tirsa bo'ladigan joylari bo'ladi. Narxi 57 kvadratli bu kvartiramizni umumiy 56 ming so'raladi. Mingdan arzonroq. Egalarining nomeri opisaniyada bo'ladi. Yana telefon qilib bemalol kelishtirib o'zingiz so'zlasha olsangiz bo'ladi. Yaqinlarga jo'natib qo'yasizlar. Remontlarini endi o'zingizlar qilib oladigan bo'lasizlar. Xohlasanglar uni ham o'tkazib olsanglar bo'ladi. Lekin egasi qo'li ochiq inson narxini zo'r narxda qilib beradi. Xudo xolasa sog' bo'lasiz. Rahmat.